Assalamu alaikum hörmətli televizor Dünya Uyghur qurultayı tor televiziyəsi kündəlik xəvərlər pируграммысына xoş gəldinglar. Mən Hidayət Musacan. Tövəndə diqqətinizlər bugünkü xəvərlərimizin təfsilatında bolsun. Amerika Tashqi ishlar ministrligi 21 dekabr o'zining tor betida Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeoning kishilik huquq tafsandachiligiga chetishlik Xitoy amaldorlariga viza bermaslik qo'shimcha cheklamasini e'lon qildi. Xitoy mustabidlari o'z xalqining fikr erkinligi, diniy e'tiqod erkinligi, tinch namoyish qilish erkinligi qatorliq huquqlarini dafsanda qildi. Davlatimiz bu xil jinoyatlarni sodir qiluvchilarni qarshi olmaydi degan jumla bilan boshlangan bu bayonotnomada Mike Pompeo Amerikaning ko'chmanlar va davlat tavalligi qonunining munosabatlik moddalariga asosan umuman kishilik huquqni dafsanda qilish jinoyati o'tkazgan. Uningga sherik bo'lgan, siyosat belgilagan va ijro qilgan Xitoy amaldorlari va ularning oila tavobatlariga viza bermaslik cheklamasi qo'yganligini e'lon qilgan. Bu qaror Amerika hukumatining texmi ko'p Xitoy kommunistlarini o'z xalqini bostirganlik qilmishi uchun jazolaganligi bo'lib, ilgari Sharq Turkiston va Tibetdagi bir necha Xitoy amaldoriga viza cheklamasi va iqtisodiy jazo yurgizgan bo'lsa, bu qitim kishilik huquqiga xiloflik qilish jinoyatiga chetishlik barliq Xitoy amaldorlarini mayli qayerdili bo'lsin jazolash uchun bu qo'shimcha cheklamani e'lon qilgan. Mike Pompeo bu bayonotnomasida yana Xitoy hukumatidan o'z huquqini qo'g'dash uchun tinchlik yo'li bilan kurash qilgan kishilarni, jumladan Ilhom To'xtini darhol qo'yib berishni talab qilgan hamda Xitoy hukumatini dunyo kishilik huquq xitobnomasiga amal qilib, o'z fuqarolarini aqalli kishilik huquq va erkinlikdan bahramon qilishga chaqirgan. Yaqında Dünya Uyghur qurultiyyi, Tibet, Hong Kong va Xitoy kishilik huquq tashkilotlari Xalqaro Olimpik komitetining rahbarlariga yana qayta birlashma maktub yo'llab, Xitoyning kishilik huquq tafsandichiligini nima uchun ko'rmasga soladiganligiga tushuncha berishni talab qilgan. Maktubda Xalqaro Olimpik komitetining olimpikni siyosiylashtirmaslik degan bahonada Xitoyning millionlagan Uyg'ur, Tibet, Mongol, Hong Kong va Xitoy fuqarolarini tutqun qilishiga ko'z yumayotganligi tanqidlandi. Maktubda Xalqaro Olimpik komitetining bu reallikni ko'rmasga sep kelganligi tanqidlanib, biz buning sababini bilishni talab qilamiz deyilgan. Bu maktubni Dünya Uyghur qurultiyyi, Erkin Tibet o'quvchilar harakati, Xitoyda o'lim jazosiga qarshi turish tashkiloti, Xalqaro Tibet Tori va biz Hong Kongliklar tashkiloti qatorliq 5 tashkilot birlikda yozgan. Buning oldida dunyodagi 100 dan ortiq tashkilot Xalqaro Olimpik komitetiga maktub yozib, uning 2022-yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasini ko'zdan kechirishini talab qilgan. Bu 5 tashkilot bu yil 6-oktyabrda yuqorqi tashkilotlarga vakolatan Xalqaro Olimpik komitetining rahbarlari bilan ko'rishib, kishilik huquq masalasini so'zlashgan edi. Lekin maktubda ta'kidlashicha, ayni chog'da Olimpik komiteti Beijingning qishliq olimpik musobaqasi uchun bergan kishilik huquq va'dalarini ijro qilish ahvolini ular bilan o'rtoqlashadiganligini bildirgan bo'lsa-mu, ammo hozirgacha hech qanday uchur bermagan. Maktubda Xalqaro Olimpik komitetining bu jihatdagi baholash dokumentini biz bilan darhol o'rtoqlashishini talab qilamiz deyilgan. Turkiyadagi lager qurbonlarining yaqinlari 18 dekabr kuni Istanbulning Sariyerdagi Xitoy konsulxonasining oldida norozilik faoliyati o'tkazib, Xitoydan yig'ib olish lagerlariga so'langan oila a'zolarining hozirgi ahvoli to'g'risida izohat berishni talab qildi. Bir qancha haftadan buyon xalqaro axborot vositalarida cho'ng g'ulg'ula qo'zg'agan Xitoyning Uyg'urlarga yurgizgan majburiy emgak siyosati haqidagi xabarlar lager qurbonlari yaqinlarini qattiq andishaga solgan bo'lib, ular Xitoy hukumatidan oilalari haqida to'liq ma'lumot berishni, munosabatlik iltimosni qonuniy jarayon bo'yicha qabul qilishni talab qilishdi. Xitoy konsulxonasi har qitimqiga o'xshash yig'ib olish lageri qurbonlari yaqinlarining konsulxonadagi munosabatli xodimlar bilan ko'rishish talabini rad qildi. Saqchilar munosabatlik iltimosni aloqador xodimlarning topshirib olganligini aytgan bo'lsa-mu, elchixona xodimining kimligini oshkorlayolmaydiganligini, lager qurbonlari yaqinlarining materialni topshirib olganligiga oid hujjat chiqarib berolmaydiganligini aytdi. Lager qurbonlari yaqinlari elchixonaning munosabatlik materiallarni topshirib olganligiga oid hujjat chiqarib berishi kerakligida ching turdi. Lager qurbonlari yaqinlari Xitoy konsulxonasining oldida faoliyatlarini atigan soat 10 dan tushdan keyin soat 4 gacha davomlashtirdi. Bundan burun 19 avgust va 2 dekabr kuni lager shohidlari va jazo lageri qurbonlarining yaqinlari Xitoyning Istanbuldagi konsulxonasiga munosabatlik iltimosni sunish uchun talablarini yetkazgan bo'lsa-mu, biroq Xitoy konsulxonasi lager qurbonlari yaqinlarining tutilgan urug' tuqqanlari to'g'risida ma'lumot berishini talab qilib yozgan iltimosini qabul qilmagan edi. Britaniya Yahudilarining diniy yetakchisi İbrahim Mirvis Rabinarning oldingi kuni Angliyada nashrdan chiqargan Yahudilarning Tajlas nomli haftalik gazetida maxsus Uyg'urlar haqida e'lon qilgan obzori kuchli diqqat qo'zg'adi.
İbrahim Mirves Rabbiner bo'lsa Yahudilar orasida kuchli ta'sirga ega shaxslarning biri bo'lib, u e'lon qilgan obzorida Uyg'urlarning jazo lagerlarida majburiy tutib turilish, farzandlarning ota-onalaridan ayrilib qo'rqitilish va tahdidga yo'liqishdek og'ir qismatlarga duch kelayotganligini, bu hodisalarning o'ziga bundan 70 yil ilgari yuz bergan Yahudilarning qismatlarini eslatganligini bayon qilgan. Tashkilot gazetida 21 dekabr e'lon qilingan Britaniya diniy o'lmosi Uyg'urlar uchun so'z qildi nomli bu obzorda ta'kidlanishicha, Ibrohim Mirvis Rabbiner Xitoyning Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan jinoyatlarining javobgarligini surishtirishni tashabbus qilgan hamda Xitoyning mas'uliyatdan o'zini qochirolmaydiganligi, xalqaro jamoatning Uyg'urlar uchun harakatga o'tishi, g'arb davlatlarining Xitoyni jazolashi lozimligini murojaat qilgan. Növbətdə bütün dünya korona vabası bilan kurash qilayotgan bu kunlarda bu vaboga bevosita sababchi bo'lgan Xitoyning xuddi hech ish bo'lmagandek o'zining tovar eksportini davomlashtirishi germaniyalik siyosatchilarning g'azabini qo'zg'adi. Germaniyada nashrdan chiqadigan Suratlar gazetining 19 dekabr e'lon qilgan Xitoy bizning holimizni masxara qilmoqda nomli maqolada bayon qilishicha, Germaniya Erkin Demokratlar partiyasining parlamentdagi vakili, iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot komitetining raisi Olaf mazkur gazetning ziyoratini qabul qilganda, o'zining hukumatdan Xitoy bilan bo'lgan munosabatda faqat muhit asrash kelishimlarini saqlab qolib, boshqa barliq iqtisodiy hamkorliklarni bekor qilishni jiddiy talab qilganligini tilga olgan. Parlament a'zosi Olafning bunday tashabbusni o'ttirg'a qo'yishiga sabab bo'lgan omillarning biri Xitoyning koronavirusini taqitib, hozirga qadar 1.500.000 insonning o'limiga sabab bo'lgan javobgarligini surishtirish bo'lsa, ikkinchisi Xitoyning Uyg'urlarga silayotgan zulmlari, Hong Kongdagi zo'ravonligi ham Tayvanga qarata tahdidlariga keskin inkos bildirish zaruriyati bo'lgan. Maqolada munolar tilga ilinadi. Xitoy hokimiyatining koronavirusining ajallik maxfiyatligini yushirishiga, Hong Kongdagi demokratik harakatlarni bostirishiga, millionlagan Uyg'urlarni jazo lagerlariga qamab tutib turishiga, Tayvan Demokratik Jumhuriyatiga urush qo'zg'ayman deb tahdid selishlariga qaramay, Germaniya kunsiri kuchayotgan bu seriq ajdihoni cheklash yo'lida hech qanday bir tadbir qo'llanmadi. Germaniya Erkin Demokratlar partiyasining taraqqiyot mutaxassisi sanaladigan Olafning bildirishicha, Germaniya bankasi Xitoyning mashina sozlik texnikasi, mashina zapchaslari, dorigarlik qatorli 40 dan ortiq sohalarda tarbiyalash uchun 500 million yevro qarz bilan ta'minlagan bo'lib, Xitoydek mustabid bir davlatga iqtisodiy jihatdan yordamda bo'lish tamoman xato ekan. U so'zda Germaniya bilan Xitoyning taraqqiyot hamkorligi borgan-sari tarixning masxarasiga uchirmoqda degan. Shundaqli Xitoyga bergan 500 million yevro qarzni o'simi bilan qo'shib darhol qaytarib olishni ta'kidlagan. Olaf yana biz Germaniyada ijtimoiy jamiyatning uyushish kuchini ilgari surishni tashabbus qilayotgan bir chaqda Xitoy Xalq Jumhuriyati millionlab Uyg'urlarni lagerlarga soladi. Hong Kong xalqining erkinlikni qo'lga keltirish kurashlarini bostirdi va kishilik huquqni dafsanda qildi. Demak, bu yerda Xitoyga qarata jiddiy bir harakat qo'llanishga ehtiyoj bor degan. Amerika bilim bir xəvərləri taratqusining 21 dekabrdagi bir xəbərdə oshkorlashicha, atalmış Uyghur Abdunum rayonluq partikum tashviqot bo'limining bir nafar mas'uli Bejingda Amerika muxbirlarining ziyoratini qabul qilganda, Uyghur rayonidagi zarba berish harakatining qilcha bo'shashtirilmaydiganligini, hukumatning yanada asabiylikni tub yiltizdan quritishda muhim o'ringa qo'ydiganligi haqida uchur bergan. U mundaq degan: Biz hozir o'zimizdan qanoatlanib qolsak bo'lmaydi, chunki bu rayondagi tahdid yanada mavjud. Bu Xitoy amaldorining bildirishicha, Xitoy Kompartiyasi Sharq Turkistonda qo'llangan tadbirini texmo mustahkamlayotgan bo'lib, muqimlikni saqlash uchun yana yangi choralarni izlab yetibdi. U yana Amerikaning Sharq Turkiston Islom harakati tashkilotini terrorlik tizimligidan chiqarayotganligini, ularning terrorlik qilishiga ilhom berganlik deb qarab mundaq degan: 4 yildan beri Uyg'ur rayonida terrorlikning yuz bermaganligi bu tahdid va xatarning butunlay tugaganligidan derak bermaydi. Analizchilarning qarashicha, Xitoyning Sharq Turkistonda muqimlikni saqlash uchun yangi choralarni izdishi ularning yangi shumliqlarni planlayotganligidan derak beradi ekan. Xitoyning bu rayonda yanada terrorlik tahdidi bor deb turib olishi amaliyotda Xitoyning buningdan boshqa bahonasi yo'qligi va buningdan foydalanib Uyg'urlarni davomli bostirdiganligini tushundiradi ekan. Amerika Uyghur birlashmasi Alma, Nike, Coca-Cola qatorliq shirkatlarning yaqinda Amerika Davlat Majlisida tonishtirilgan Uyghur majburiy emgakini cheklash qonuniga qarshi boshlagan harakatlarining oldini olib, mazkur qonunning o'ngishli ma'qullanishiga kafolatlik qilish maqsadida olma mahsulotlarini maxsus setish o'rinlarining oldida tinish yo'sinda namoyish qilish harakati boshladi. Bu qitimqi harakatning tunji qitimqisi 19 dekabr Virginia shtatining Arlington noyasidagi Clarendon rayoniga joylashgan olma mahsulotlarini maxsus setish do'konining oldida o'tkazildi.
Uyg'urlarga qaratilgan majburiy əmgəkni axırlaşdırış baş tema qılınğan bu hərəkət yerlik ommaning kuchlik diqqətini qo'zg'adi. Uyg'ur majburiy əmgəkini cheklash qonuni bu yil sentabrda Amerika Davlat Majlisi Avam palatasida mutlaq yuqori ovoz bilan ma'qullangan va Kengash palatasiga sunilgan edi. Holbuki mazkur qonun Avam palatasida ma'qullanib uzun o'tmay, Olma, Nike, Coca-Cola qatorliq shirkatlarning mazkur qonunni ojizlashtirish uchun harakatga o'tganligi xabar qilingan. Amerika Uyghur birlashmasi hay'at a'zosi Alfidar Iltabirning aytishicha, ular yuqorida tilga ilingan shirkatlarni niyatidan yondirish uchun bu harakatni boshlagan. U mundaq dedi: "Biz bu harakatimiz jarayonida har oyda bir shirkatga diqqatimizni markazlashtiramiz. Harakatimizni Olma shirkatidan boshladik. Bu navbatki Londondagi Olma do'konining oldida 2 soat namoyish qildik. Kelar hafta Georgetownga joylashgan Olma do'konining oldida turmoqchi." Amerika musulmonlari orasida muayyan shuhratga ega islom olimlaridan biri. Dallas shahridagi Janubiy Metodist universitetining professori Ömer Sulaymon yaqinda Amerika musulmon tashkilotlari kengashi tarafidan uyushtirilgan Uyg'urlarga tezdan ozodlik degan temada o'tkazilgan tor muhokama yig'inida qilgan so'zida Xitoyning Uyg'urlarga qaratayotgan chekidan oshgan zulm va qirg'inchiliklariga sukut qilib turayotgan islom allarini qattiq aybladi. U o'zining Uyg'urlarning ahvoli haqida yaxshi ma'lumotli ekanligini bildirish bilan birga, Uyg'urlarga o'xshash ovozi o'chirilgan bir millat uchun ovoz chiqarishning naqadar muhimligini alohida eskartib o'tdi. U so'zda yana bo'libmi Islom hamkorligi tashkiloti va boshqa musulmon davlatlarning Uyg'urlar hammaga ma'lum bo'layotgan shuncha ko'p zulmga va bostirishga duch kelayotganda bir chetda qo'l qo'shtirib turishdan oshitib oldi zolimga moslashib Xitoy hukumatining mushu xil qilmishlarini qo'llashining bakmo nomusliq ish ekanligini ta'kidladi. Shuningdek, Birlashgan Davlatlar Tashkilotining Kishilik huquq oliy kengashi yig'inida Xitoy hukumatining terrorlikka qarshi turish nomida Uyg'urlarni bostirishini qo'llab ovoz bergan davlatlarning ko'pinchisi musulmon davlatlari ekanligi. Hozirgidek islom vahimasi hamma joyni qoplayotganda musulmonlarga ziyonkashlik qilish qilmishining eng og'iri Uyg'urlarning beshiga kelganligi. Hozir musulmon allarining Uyg'urlar duch kelayotgan zulm haqida Xitoyni qo'llab qolmasdan, yana Xitoyga har jihatdan yordam berayotganligini, Xitoyning hozir iqtisodiy ko'zir orqali har qaysi musulmon allarini Uyg'urlar haqida og'zaki bo'lsa-mu so'z qilolmaydigan bir holga tushirib qo'yganligini aybladi. Ömer Sulaymonning fikricha Falastinga yordam berish haqida og'ziga tegmay so'z qilayotgan islom davlatlarining Uyg'urlar terrorlik qilganligi uchun Xitoy ularni bostirayotdi degandek so'z o'yiniga hamoqatlarcha agishishini, dunyodagi eng chong islomiy tashkilot bo'lgan Islom hamkorligi tashkilotining dunyodagi eng chong qirg'inchilik bo'lgan Uyg'urlar fojiasi oldida ko'krak kerib, to'rt eg'iz so'z qilinmasligini har qancha qilib tushungili bo'lmaydi ekan. O sözning oxirida Uyg'urlar haqida mushunimi qilinmasanglar sizlar nimaga mavjud bo'lasizlar deb savol qo'ydi. Aziz ko'rinmanlar, yuqorida Dunyo Uyg'ur qurultiyyi tor televiziyasining күндىلىك xəvərlər proqrammasini diqqətinizə sunduq. Keyingi qitimliq proqramımızda görüşəyli. Görüşkiçə aman bo'lğaysizlar. Xeyri xoş.